siz bor narsani xor qilyapsiz. Nahotki shunchalik onaga nisbatan muomala qilish mumkin Omina opa. Bechara yosh bolaga o'xshab qolgan to'xtamirdagi telefonni ushlab yugurib kelyapti. Bolajonim meni kechir, bolajonim meni kechir deb. Shunaqa urvorgim keldi o'sha ayolni. Ming bor uzr. Shunchalik bo'lganiga men bilasman, chidab tura olmadim. Shunaqa qilib insonmas ekansiz dedim. Irohim qaytsin mana shu xonangizga qilayotgan muomalangizda kirib ketdim. Orqamdan gapirmoqchi bo'ldi, qarada tanidi. Shishasa deyolmay qoldim.